Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni, bugun 28 mart. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Begizodjon ukamizning xonadoniga keldik. Xudo xolasa bugun hurmatli akalar 85 bosh toza qisori qo'zi qo'chqorlar keldi. Ichida bittikda sovlog'i ham bor. Mana shularni chiroyli qilib syomka qilib beramiz. Videolarimizda agar xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoksa like basıp kollab turasizlar ve kanalımızı mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroqchani basıp qo'yinglar. Qo'zlarni o'ta zo'ri illigi to'ladi, toza o'sha naslga olib boqadigan akalarimizga zo'rlardan keldi. Kashtanlaridan, qoralaridan, sarig'idan, qashqasidan hamma turidan bor ekan. Qo'ylarni mana ko'rib o'zingiz sifatiga baho beraverasiz. Qo'zi olaman deb yurgan aka-ukalarimizga xudo xolasa podelni saqlab like basib turasizlar. O'tgan safargisini ham arzon qilib duosi ukamiz berishdi. Bu safar ham inshaalloh arzon qilib yo'lida qilib berdi. Lekin qo'zlarimiz o'ta illigi to'la. Oldi o'sha 4 oylikka borgan, 2,5-3 oylik asosan. Bedajon shunaqami? Ha, aka bular yosh aka 4 oylik, 5 oylik qo'zlar. 4 oylik, 5 oylik mollar qarang, jonivorlar. Vabshe illigi baqvat hammasi sutga to'ygan qo'zlar ekan mana. Toza hisorlar. Laytni bosdinglar, hozir 50 tan bedajon? Ha, bular 50 ta aka son. Hozir 50 bosh, keyin 30 ta 35 ta sardan chiqadi. Xudo xolasa qo'zlar haqiqatan zo'rlari ketmaydi. Dumbalaridan, turishidan, sifatidan jununi ko'rinishidan bilsangiz bo'ladi. Haqiqiy simjun hisori qo'zlar mana. Qani boshladik bo'lmasam. Akalar mana boshladik qo'zlarni baho beramiz qo'zlarga mana. O'rtasi bu qo'zining. Bo'ylari 70 dan baland mashinalardagi akalar. Endi qo'zlarni kilosiga tortilmaydi. Bular qo'za hali o'sadigan narsa ko'chada mana qarang, jonivor tur shunaqa qarang. Hayotaga men xuddi mana shu qo'zni aka 30-35 ta chiqadi ichida. Shunaqa. Masalan 20 ta 25 ta olaman deyshkanlar bor-ku, mashinalar qo'zlari. Ha. O'tgan safar videoda aka bizga 25 ta 30 ta zo'ri bir xildan qilib bering deb ko'pchilik so'ragan ekan, mana qarang jonivorlarni. Mana shunaqasidan chiqadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan zo'rlari ketdi. Bejojon, bularni endi yebichi qalay, yaxshi yeyaptimi? Aka, yebichi xudo xolasa garantiyasini olib kelganmiz biz ham. Bir hafta garantiyasi bor. Aha. Ammo zo'r ekan, sutga to'ygan ekan-da, o'tga ham to'ygan ekan-da ular-a. Mana qarang. Mana sariq ishqozlari ham sarı qo'zni. Bularcha sog'lig'i bormi? Kamroqda deysa sog'lig'ini bittikda aralashib kelganda deysa. 4 dona. Sog'lig'idan bermayapti degan endi. U qo'y degansam naslli qo'ylarda olgandan keyin sog'lig'i ichida bittikda kelib qolmasa, lekin addeni bermaydi-ku. Boshqachayi bu, ha? Bu o'zi shunaqa mana, biz bo'yamaganmiz bo'lsa bilan. Qorasi bor ekan-a, dumbasi oq, bag'i sariq, uch xil svetda ekan. Juda chiroyli ekan. Sog'lig'idan 3 ta 4 ta bor ekan. Asosan akalar urug' bo'lmoqda. Kashtanlarni qarang, mana ular yaltirashini mana. Dumbalarni qarang bular, jonivorlar. Mana. Tashi zo'r ekan. Mana shularni bo'yi 70 dan baland. Mana quloqini qarang, mana quloqlarini. Mana qo'chqarni qarang. Nima deyapti bu qo'chqar? Jonivor. Bezorjon, qanchadan berasiz ularni endi? Optimga masalan 50 ta ololmasam, bitta o'rtasida shunday bo'lib 25 tasini olaman. Qo'yug'i, suyug'i ajratib o'rtadan bitta bo'lib. Masalan, optimga olsa aka 1,850,000 so'mdan. Optim 50 tasini olsa. 1,850,000. 1,850,000 so'm. Endi bozor olamidan deb ko'rib telefon qilyapmiz. O'tgan safar ham yaxshi sotgan ekansiz, sizga yo'l qo'yib berasizmi? Yo'l qo'yib beramiz aka. Masalan, zo'rini olsa ustida bo'ladi. Plus. Terib olsa ustida bo'ladi. Ustida. 1,850 ustida. Ustida bo'ladi. Kichinasini olsa pastida. Pastida bo'ladi, ha. Agar optim bo'lsa, siz yo'lida qiling yana, yana xayri bormi? Xayri bor aka. Ha. Bo'la qiling jonivorlar, inshaalloh. Juda baqvat ekan mana ham, ha? Urug' boblari vabshe zo'r ekan. Akalar mana. Endi maqtash emas, haqiqatan qo'zlar yaxshi ekan. Imkoniyatingiz bo'lsa kelib ustida ko'rsangiz, qo'zlarni sifatini o'zingiz ko'rasiz. Mingimizda gapirganimiz bilan ishonmaydigan odamlar ishonmaydi. Kelib qo'zlarni ko'ring, 50 to'la. Oyoq qo'llari uzun. Videoda ham o'zingiz ko'rinadi, qo'zlar ko'ring. Boshqa 1,850 emas, yo'lida qiling. 1,800,000 so'mdan berasan aka, bozor olamiz. Bozor olamidan deysa aka, 1,800,000 so'mdan beramiz aka. 1,800,000 so'm, ha? Nechta olish kerak 1,800,000 berish uchun 25 ta 20 ta olsa hammasini olsa aka, hammasini. Hammasini olsa. Hammasini olsa. Agar mana shu yerdan o'rtadan shunday kirib, mana shunday kirib bo'lib, mana shu yerdan bo'lib, mana shu yerdan bag'ini 25 ta chiqsa bering desachi, 1,800 dan. Bo'laveramiz shunaqa ham. Yo, telefon qilishadi, kelishamiz tayyor aka. Endi o'zlari kelib tanlab olishadi baribir hozir. Telefon qilib masalan 25 ta zo'rini ajrat deshadigan bo'lsa, 25 ta zo'rini ajratamiz aka. 1,800,000 so'mning ustida bo'ladi. Zo'ri bo'lsa. Ha, zo'ri bo'lsa. Pastrog'i bo'lsa 1,800,000 pastrog'ida bo'ladi aka. Tushunarli. Narxi bilan-da endi. Uni ajratib o'zingiz video qilib tashlab beraverasiz. Mana aka, mana shu qo'zida mana. Mana shu qo'zidan 25 ta mana qay bir xilini ajratib berishsa 2 million so'mdan beramiz aka mana.
Katta ekan da bular baqvat. Hozimas o'tiban beraman aka. O'tiban beradi. 25 ta mashina qasidan ajratsa. Xullas xilini ajratilsa. Xilini ajratilsa. Xolasi o'zi kelsin. O masalan video qilib tashladik shu Samarqandliklar-a, borib ko'radi, qo'ydi, yoqmasa aka o'zimga ta. Mashina qasidan. Gap yo'q. Agar o'zi kelsa o'zi ajrata olaveradi. O'zi kelsa o'zi ajrata olaveradi aka. Gap yo'q. Akalar lekin qo'zlar haqiqatan ko'rib turganingizda birinta yo'tali, ko'zini nima og'rigani, burni oqqani yo'q. Xudo xolasa qoni toza. Mana sovlig'ini qarang, mana mana sovlib olgan. Jeb katta qo'yagan mana. Mana shu sovlib olgan mana. Qo'chqordan katta degan jonivor. Xullas akalar optimga 1 million 800 ming so'mdan xudo xolasa yaxshi narxga aytishdi. Meni fikrimcha inshaalloh optim oladiganlar, tanlab oladiganlar bo'lsa aloqaga chiqadi. Kimgadir kichikroq kerak bo'lsa tushib berishadi. Kattasi kerak bo'lsa qo'shiladi. Endi holatiga qarab bu yerda har xil qo'zlar bor-da. Hozir qo'yig'i, suyug'iga chiqdi. Hammasi orasi ozgina-ozgina farqi bor qo'yiladi. Lekin hammasini nasli qoni toza ekan mana. Dumbalari dumbalarini qarang mana. Dumbalari kelishganini qarang ularni. Yaltiroqligi, keyin oyoq qo'llari juda baquvvat. Elligi baquvvatda mana qo'zlarni. Hayot aka keyin bir narsani aytib o'tib ketaylik aka. Shu 2023 yilda eng katta qo'zlar aka shular. Bundan kattasi yo'q ha. Shu yilda eng katta qo'zlar shular. Ertangilar. Ertangi qo'zlar shular. Rasa boqadigan sutga to'yib ajragan qo'zlar. O'tga o'tganda. Ha. Keyin mana 50 tani ham deb ko'rgan bo'lsangiz qarang aka. Hammasi bir xilda qo'zi. Asl buni pasi yo'q. Mana shu 50 ta boqaman degan odam bo'lsa mazza qilib boqadi. Shuning uchun. Mazza qilib boqishadi. Kim bo'lsa ham barakasimizni olgan ham, sotgan ham baraka bo'lsa, o'shanda nima deydi, hammani ishi yurishadi. İnşallah baraka topadi hamma. Narxini kelishasizlar, mana aytdik, xudo xolasa kelasizlar. Namangan viloyat To'raqo'rg'on saroyiga kelsalaringiz, xudo xolasa ko'rib ustida tanlab olasiz o'zingiz, qo'lingiz bilan o'shingiz ko'rib olasiz. Balkim videoda katta ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, balkim kichkina ko'ringan bo'lishi mumkin. Bo'ylarini aytib ko'taramiz, aka, masalan 70 tada bo'ladi. Kimgadir 5 ta 10 ta kerak bo'lsa, metrga o'lcham ham tashlab berishadi. Adenni Bekzodjon nomeri turadi. Telefon qilsangiz, sizga adenni tashlab, metrga o'lchab ko'rsatib beradi. Yuziga borganda o'lchab ko'rib olaverasiz. Xudo xolasa. Hozir bo'lmasam o'sha 30 35 ta bundan kichkinami yo kattami ular? Bundan kichkinaroq aka ular. Bundan pul yengilroqlari bor, ularni ko'ramiz. Like'ni bosib o'sha qo'z olaman degan otaxonlarimiz, onaxonlarimiz, akalarimiz bor mana. Angrendan ko'p so'rashgan, olmaliqlar akalarim so'rashgan, hayajon bizda yaylovlar boshlanib, tog'yon bog'rida yashaymiz. 5 ta 10 ta olsam qalay bo'ladi. Akalar zo'r bo'ladi, salqin bo'ladi u taraflar. O'sha tog'larga qo'yib yuborsangiz, ko'pchilik uy oldimasa olmaliqda, angrenda tog'ga yaqin joy qishloqlarda yashashadi ekan. 5 ta 10 ta qo'yib yuborsak, xudo xolasa tez kunda katta bo'lib qoladi. O'zi ikkitasini pul bo'lib qoladi keyin. Xudo xolasa aka. Yaxshi niyatda olib kelib biz ham. Sentyabr, oktyabrgacha urug'likka sotsangiz ham bo'ladi. Hamma urug'ga qo'yingiz deydi. Sentyabrda, avgustda qo'yingiz deydi. O'shanda masalan bittasini 2.5 million, 4 million dollarga sotganlarni ko'ryapsiz-ku. Dollarga sotishyapti. Siz ham inshaalloh shunaqa sotsangiz bo'ladi. Faqat qaror bo'lishi kerak, mehr bilan yaxshilab qarasa, bular ham xuddi shunaqa bo'ladi inshaalloh. Bo'lmasam kichikroqlarni ko'ramiz, like'ni bosib turasizlar. Hurmatli akalar, mana keyingi ikkinchi partiyamiz. O'zi ikki partiya bor. Bitta 50 ta chiqdi, bitta mana 35 ta. 35 ta bu hozirgilardan kichikroq, lekin o'shalarni qonidan bu ham. O'shalardan 1 oylik, 1.5 oylik kichikroq variantlari. To'g'rimi Bekzodjon? Ha, bular aka 3 oylik deb aytaylik, 3 oylikda bular. 3 oylik. Ha. 3 oylik. 3 oylik, 4 oylik bor ichida, 4 oyliklari ham. 3 oylik. Bolatni ko'ringlar, 35 ta to'la ekan. 4 ta, 3 ta sarig'i bor ekan ichida. Qashqasi ham bor ekan, kashtani qorasi. Ularda ham dumbalari o'ziga yarasha to'la ekan jonivorlar, ana. Ana qo'zlar. 35 ta to'liq mi bu yerda? 35 ta aka bular. Bularni qanaqa desa endi Bekzodjon narxini yo'lida qilib ayting bularni ham endi xudo xolasa oladigan ish qozi bo'lib qolsa bitta ketadi. Balkim hammasini 85 tani olar, balkim 35 ta olar. Holatiga qarab aytingchi, qancha bu optimga gapiring? Aka, 35 tani hammasini olsa aka 1 million 650 dan berasizmi? 1 million 650 aka. Buni ham endi sizga yarashmaydi, u kesibdi. Narx ayting, sen yo'lida qilib shuncha aka. Hammasini olsa deb sen yaqinroq qiling. Aka shunaqa qo'zlar aka. Har doim o'zi aytib, keyin so'rasam yana o'tib berasiz endi. Xayri, xayri bormi axir? Ha? Xayri bor. 8.5 17 qo'yishyapti aka. Endi mayli, hammani o'zi biladi endi. Qo'y bilan qo'yni solishtirib bo'lmaydi. Qo'yingiz xudo xolasa yaxshi ekan, sifati xudo xolasa. Bir hafta garantiyasi bor, ha? Bor aka, bir hafta. Sen yo'li jinay irimiga o'tib bering, mana shularni optimga. Mana. Mana birinchida chiqargan qo'zlarimizga qo'zlar ham bor-da aka, qarang. Ichida bor ekan, bunaqa kattalari ham bor ekan. Endi qo'yig'i suyug'i ketyapti, bunaqa kichinalari ham bor ichida. Kichinalari ham lekin tetik ekan ular, dumbalarini qarang. Kichinalari mana shular mana. Uzunligini qarang ularni mana. Qancha qilib berasiz 35 tani?
35 tasini hammasini ochadigan bo'lsa aka. Bo'lishini yaqin qilib ayting. Keyin og'ini bittik to'ladigan bo'lsa o'zingiz kelish olasiz. 1 million 600 mingdan berasiz aka. 16 dan, ha? Ha, 1 million 600 ming so'm. Hammasi narsa qayerga yetkazib berasiz? Bu ash 35 dan olsak O'zbekiston bo'ylab. Qayerga telefon qilib qiziqsa? 12 ta viloyat. Ha, 12 ta viloyat. Qoraqalpog'istonga ham. Qoraqalpog'istonga ham yetkazib beramiz. 35 dan olsa. 35 dan hammasi bittik. 10 taga yo'q. Samarqandgacha 10 ta qo'yga. 10 ta qo'yasa Toshkent, Samarqand, Vodiy. Ha? Vodiy. Agar 4 ta 5 ta olsa, uni kelishgan holda tanlashga qarab, ha? Vodiy bo'lib. Toshkentga ham lekin 4 ta 5 taga dastlabki qila olmasa ekanmiz. 1 million so'mga chiqyapti aka 4 ta 5 ta qo'ygan. Sizlar, ha? Agar mabodo Vodiydan keladimi, Toshkentdan, qayerdan kelsa ham o'zining texnikasi kelsa, yo'l kirasini o'tib berasizmi? Bitta qo'zni ham beraveramiz, yo'l kirasini o'tib beramiz. Bitta qo'zni ham kechiraveramiz. O'zlari kelib mahsulotni olib kelsa, bitta qo'zni ham beraveramiz. Yo'l kirasini o'tib berasizmi? Masalan, siz bitta qo'zni menga olib kelib bersangiz, Anjonga olib berasiz hozir. O'sha o'zining texnikasida kelsa, o'tib berasiz. O'tib beramiz aka. O'tib berasiz, tushunarli. Akalar, xullas, Optumga hammasini olganga 1 million 600 ming so'mdan dastlabkasi ichida bepul uyingizga yetib boradi, qo'zlarni ko'rasiz. Xudo xolasa ko'rib turib pul sanab beraverasiz ekan, inshaalloh. Mana qo'ylar yeb ishi beda yeyapti bular hozir, bedan dravlikadan chiqarilganini. Bularni endi ozuqasi bedan bilan o'sha kepak. Agar yaylov bo'lsa, yaylov qo'yib yuborsangiz, vaqti nur ustiga olonar bo'ladi. Tezda qotib ketadi. Bularni suv uzilmasa, qonni to'q tursa, salqinda boqilsa bo'ldi, xudo xolasa. Junini o'sha mayga o'tib olinadi bular. Qani, jonivorlarni. Birantiga yutali yo nimasi yo'q ekan. Yana bir kelib o'zingiz ko'rib olasiz qo'ylarni. O'zingiz kelib ko'rib, imkoniyatingiz bo'lsa, qo'zini ko'rib tanlab olasiz. Agar bular ichidan tanlab olinadigan bo'lsa, holatiga qarab narxi. Aka, mana qarang, bunday qilaylik. 1 million 600 ming so'm ustida bo'ladi. Masalan, 10 ta 15 ta tanlab olsa, hop, o'zim ichidan eng kichinasini tanlab berdingizsa, aka, bitta narxi aytaymi? 1 million 400 ming so'mdan tanlab beraman. Nechtagacha tanlab berasiz? 5 ta 10 tagacha. 5 ta 10 tagacha. Mana shu ikkinchi partiyadan. 1 million 400 ming so'mdan. Ikkinchi partiyadan. Kami yo'q lekin, ha, mana shu ikkinchi partiyadan. Ikkinchi partiyadan 1 million 400 ming so'mdan ichidan 10 tagacha o'zi tanlab olib berar ekan. O'zingiz kelasiz, kelib, qo'yni ko'rib turasiz, ajratib berishadi. Va keyin buzoqda bo'lganlar sizga tanlab olib bersa, ishonmasa, mana shu, mana shu qo'zidan keyin 10 ta ajratib beraman. Mana qadan, ha? Mana shunaqalardan 10 ta ajratib beraman. Yo'q. Qora qo'z yuribdi. O'na ikkita qizil bor ekan, ha, o'sha kelasi. Mana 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 shu qizni. Mana shunaqalardan 1 million 400 mingdan ajratib, 10 tasini Vodiy, Toshkentgacha olib beraveramiz. Olib beramiz aka. Yo'q, yo'q. Kattasini olsangiz, 10 ta olsangiz, 16 ning ustida. 16 ning ustida bo'ladi. Hammasi narsa 16 dan. Hammasi narsa 16 dan. Yo'q, yo'q. 10 ta olsa 14 dan. Yo'q, yo'q. 10 ta olsa. Nomerni ayting endi, Bezatjon. Aka, nomer 93-lik. 93-lik. 938 938 0004. 0004. Keyin o'sha Sherzodniki ham bor. Biz Bekzat Sherzodmizda bo'ydi hozir. Bekzatjon, Sherzodjon aka, ha. Keyingisi. Aka, kela. Hop, keyingisi aka 99-lik. 99-lik. 616 616 71 71. 71 71. Akalar, bular hozir mana kattalar. Jonovlar to shunaqaning ko'yishni qayta yotdi. Telefon qilib kelasiz, akalar, tavsiya qilaman. Xudo xolasa qo'zlar yaxshi. Nasldor qo'ylar, dumbalardan oyoq qo'lining uzunligidan bilinib turibdi. Jaydari qo'y bo'lsa o'zi kallalariga jumib ketadi o'ziga. O'sib oyoq ham kalta tapalab qo'y bo'ladi. Endi hamma qo'yni tushunib qolib o'rgatish kerak yo'q. Hammani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Layhni bosib o'sha qo'y olaman, qo'zi olaman degan akalarimizga videolarimizni podlistlar qilib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Salomat bo'linglar, keyingi syomkamizda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun.